xatlovdan hozirgi joriy tartib bo'yicha yilidan qat'iy nazar, qachon qurilgan, qachon qilinganidan qat'iy nazar mahallabay o'tkaziladi. Mahallada qanaqa uylar bo'lsa hammasi o'tkaziladi. 2018 dan keyinmi, oldinmi xatlov, nomi bilan xatlov, yalpi xatlov. Ya'ni uyma-uy yuriladi, ko'chama-ko'cha yuriladi, xonadonma-xonadon yuriladi. O'shandagi joriy holat xatlovga olinadi. Yer maydoni, hujjati bor, yo'q. Hujjati bo'lsa, hujjatida qancha yer ko'rsatilgan, amalda qanaqa yer. Xullas, hamma ma'lumotlar kiritiladi. Endi xatlovdan o'tmagan dedingiz, u xatlovdan hammasi o'tadi, lekin e'tirofdan o'tmagan bo'lishi mumkin. Ya'ni 2018-yil 1-maygacha bo'lganlarini biz e'tirofga kiritish choralarini ko'ramiz, lekin erta xatlov ma'lumotlari tegishli idoralarga kelishuvga chiqariladi. Bitta kadastr agentligi yoki qurilish vazirligining o'zi emas. Erta 18 ta 19 ta tashkilotga chiqariladi. Hammasi ko'rib o'zini fikrini beradi. O'zboshimchalik bilan egallangan yer maydoni bo'yicha. 2018-yil 1-maydan keyingisi bu endi alohida ko'riladigan masala. Ko'p savol berishadi. Nimaga 2018-yil 1-maydan keyingisi ko'rilmayapti deb. Shu yerda bir narsani aytib o'tishimiz joiz. Xabaringlar bor. 461-qaror degan bir mashhur bo'lgan Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Buni xalq tilida bir yer amnistiyasi ham deb aytilgan edi. O'sha nima uchun qilingan edi? Birinchi navbatda mana shu o'zboshimchalik bilan egallab olingan yerlar yoki yillar mobaynida, hattoki shunday joylar bor edi, 30-40 yil oldin yangi yerlarni o'zlashtirish jarayonlari bo'layotgan paytda, cho'llarni o'zlashtirish jarayonlari bo'lganda, kolxoz raislari, savxoz raislari aholiga aytgan, "Men bu joydan bizga shuncha yer berdi, chiqib o'zingga qo'lingga siqqancha yerni ol. O'sha yerda o'zlashtir, o'sha yerga paxta, g'alla ekadigan qil. Texnikani beramiz. Shiypon qilib ol. Keyinchalik o'zingga rasmiylashtirib ham beramiz" deb ko'p odamlar o'sha paytda chiqib shiypon qurgan, joylarni olgan. Uy-joy qurishgan. Oldin shiypon qurgan, keyinchalik shiyponni remont qilgan, qishda turadigan qilgan. Keyinchalik o'yda bolalari ko'paygandan keyin bu demografik jarayon O'zbekistonda oldin ham bo'lgan, hozir ham, bundan keyin ham mana ko'ryapmiz, jarayon juda intensiv ketyapti. Mana shu jarayonlar mobaynida boyagi shiyponlar turar joyga aylanib ketib qolgan. Ana o'shanaqalarga yo'naltirilgan bo'lgan. Lekin o'sha paytda bitta qattiq talab qo'yilgan. Mana shu aksiya mobaynida qilinadi, bundan keyin endi bu narsaga yo'l qo'yilmaydi deyilgan. Endi shu narsa aytildiki, keyin yana hozir yo'l qo'yib beryapti. Ertaga yana bunga yo'l qo'yib beradi. Bu boyagi qilinayotgan ishlarning mohiyatini ijobiy tomoniga yomon salbiy ta'sir qiladi. Demak, bir fikr paydo bo'ladi. Demak, ovorsak bo'larkanda ertangda baribir qilib berisharkanda degan fikr. Shuning uchun o'sha paytda bu jarayonlar to'xtatilganmi? Bu to'xtatilgan. Endi buni bundan buyon taqdiri nima bo'ladi degan savol. Hozir mana muxbir qizimiz savol berdilar. Bu savolni hududlarda ham ko'p berishadi. Bu bo'yicha hozir bir o'zimizning takliflarni tayyorlaganmiz. Endi bu takliflar oldingidek yoki hozirgi kunda 2018-yilgacha qurilgan, 10, 15, 20 yil oldin qurilgan, o'zboshimchalik bilan qurilgan yoki egallab olingan joylar, birovga nizosi yo'q, o'zini shunday oldidagi yoki o'zini ilgari o'zini hududi hisoblagan joyi qilgani hujjatda boshqacha bo'lgan holatlar. Mana shularga nisbatan hozirgi kunda qo'llanadi. Bularni biz imkon doirasida harakat qilyapmiz, yordam qilib berishga, o'sha joylarni rasmiylashtirishga. Lekin shuncha gapdan keyin ham qurib olingan bo'lsa, endi bu nizoli joylari bor. Hattoki himoya zonalari degan tushuncha bor. Bular yuqori kuchlanishli liniyalarda yoki
anhorlar, soylar, zovurlar shularni atrofida buni tozalab turish uchun maxsus himoya zonasi qoldiriladi. O'sha himoya zonalariga ham uylarni chiqib qurib olganlari bor. Katta ko'chalarni peshexod piyodalar o'tadigan yer maydonlarini ham uyi shunday turtib olib chiqib qurib olganlari bor. Yo'lni to'sib qo'ygan. Qanchasini biz ko'rdik. O'tdan o'tayotgan fuqarolar, ayniqsa maktabga ketayotgan yoshlarimiz bundoq keladi, uyi turtib qo'ygan joyi bor. Ko'chaga chiqib keyin yana aylanib o'tishga majbur bo'ladi. Xavfli vaziyat qiladi. Bularga ko'z yumib bo'lmaydi-yu. Shuncha qurgan ekan, shuncha xarajat qilgan ekan deb o'tirilmaydi. Erta inson hayoti. Shuning uchun bu narsalarga qattim turiladi. Bularni yechimi bo'yicha biz takliflar ishlab chiqqanmiz. Lekin aytmoqchimanki, yechimi oldingidek xamirdan qir sug'ilgandek bo'lmaydi. Ularga nisbatan choralari ko'rilib beriladigan bo'ladi. Shunaqangi takliflar tayyorlangan. Ikkinchi savolingiz. 2,5 millionta to'g'risida gapirdingiz. Bu 2,5 million hozir bularning soni ancha keskin kamaydi. Chunki tushuntirish ishlari olib borilyapti. Ayrim nizoli bo'lgan joylarni, nizolarni yechish bo'yicha ba'zan biz o'zimiz agentlikdagi komissiyada ko'rilyapti, ba'zan hududlarda ko'rilyapti. Mahallalarning o'zida ham tushuntirish ishlari olib borilyapti. Mahallabay ishlash tizimini hozir joriy etyapmiz. Mahallalarga xodimlarimiz chiqib yuribdi. Xatlov ham bitta ijobiy tomoni, joyiga chiqqan o'zida o'sha yerda o'zida ham hal qilib ketishyapti hozir. Mana bu raqamlarda keskin kamayish tendensiyasi bor. Endi maksimum hozir kuchni biza ishga solganmiz. Belgilangan muddatda mana shu hujjatlarni oxirga mantiqiy yakuniga yetkazib, oxirigacha yetkazib berish. Xodim o'sha fuqarolarga hujjatini qilib berish. Va uchinchi savolingiz, o'zboshimchalik bilan egallangan 26-yilda qanday chora-tadbirlar belgilanyapti deb hukumat tomonidan ham bir nechta topshiriq bizga tushgan. O'zimizda ham bu topshiriqlar ustida ish olib borilyapti. Hozir alohida bitta chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan, nazoratni kuchaytirish bo'yicha. Albatta, bitta narsa juda og'ir jarayon. Buni e'tirof etish joiz. Uyi yoki biror bir inshootni qurib qo'yganda mutlaqo noqonuniy, mutlaqo qonunga zid, mutlaqo ziddiyatli, nizoli joy. Hattoki ko'cha bo'lgan joylarni ham yopib qo'yib, bizga fuqarolarimiz murojaat qilgan holatlar bor. Ko'chani yopib qo'yganda buni oddiy bir yumshoq qilib aytganda bezbetlarcha yopib qo'ygan. Endi bu joyi oching, mana Sputnikdan olingan rasm. 10 yil oldin bu yerda ko'cha bo'lgan. O'sha yerdan bolalar yurgan, maktabga chiqib yurgan. Desa ham bu otamdan qolgan degan holatlari bor. Mana bunaqalarga nisbatan shafqatsiz hozir ish olib borilyapti. Albatta bizga asosiy yordam beradigan joylardagi bizga ham yordam ham o'sha yerda ustun bo'ladigani bu mahallaning yettiligi, mahallaning faollari. O'zimiz borib aytadigan bo'lsak, juda qiyin. Mahalla faollari ham borib ularga tushuntirganda ba'zi bir joylarda shunday holat bo'lyapti, bilasizmi? Boshida bir 2 yil oldin qattiq yer nazorati bo'yicha kurash boshlanganda to'polon ko'p bo'lardi. Yo'lni to'sib olardi. Undoq qilmayman deb. Hozir bunaqa holatlar keskin kamaygan. Chunki biladi, ertamindan baribir keladi. Qonun buzildimi? Biror bir mana shunga qonunni buzilishiga olib keladigan xatti-harakat qildimi? Jazo muqarrar. Jarimalari ham oldingidek 3 minimal, 5 minimal degan so'z emas. Hozir shunaqangi raqamlar, bu raqamini o'zini eshitgandan keyin harakati ham o'shanga yarasha bo'ladigan bo'ladi. Ya'ni qo'li kuyadigan joyga qo'lini olib borib tiqmaydi endi bu yoqqa, kamayyapti hozir. Rahmat. Ashkur Xanich, ruxsat bersangiz, ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim. Bitta masala bor, shu yerda oydinlik kiritib o'tib ketsak, ya'ni ko'plab yurtdoshlarimizda bitta savol bor. Kadastr idoralari bir vaqtning o'zida ham o'zboshimchalik bilan egallangan yer uchastkalarini o'sha e'tirof etish yuzasidan xatlov ishlarini amalga oshiryapti va shu bilan parallel ravishda yer nazorat tadbirlarini ham amalga oshiryapti. Bu nima degani? Ya'ni ham e'tirof etmoqchi-yu, ham jarima qo'llayapti degan masala borda. Ya'ni bu odamlarning orasida har xil
tushunar-tushunmas fikrlarga olib kelayotgan bo'lishi mumkin. Shu narsaga bir aniqlik kiritib o'tib ketsak, biz buni ijtimoiy tarmoqlarda ham, intervyularda ham juda ham ko'p aytganmiz. Bu yerda ko'plab ommaviy axborot vositalari xodimlari bor. Hozir ularning yordamidan foydalansak, xalqimizga yetkazsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Ya'ni 937 da aniq chegara belgilanganda buni hamma yoddan biladi. Istalgan hozir fuqarodan agar o'zboshimchalik bilan egallagan yeri bo'lsa, qurilmasi bo'lsa, so'rasangiz biladi. 2018-yil 1-maygacha qurilgan bo'lishi kerak degan gapni aniq biladi. Endi yer nazorat tadbirlari shunda ham davom etyapti. Nimaga? Buni to'xtatib bo'lmaydi. Sababi ochig'ini aytishimiz kerak. Mana shu 937-sonli qonun qabul qilinib, e'lon qilingandan keyin egallab olish holatlari ko'paydi. Bo'lmasa ogohlantirganmiz. Hozir egallab olmanglar, qurmanglar, bugungi kunda qilmanglar, ma'muriy javobgarlikka sabab yoki jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Bu ishni qilmanglar deganimiz sayin bu narsa to'xtamayapti, ochig'ini aytishimiz kerak. Ko'payapti. Ya'ni 2024-yil bilan 25-yilni solishtiradigan bo'lsak, sezilarli farq bor. Endi shu joyda eng asosiy masala odamlarni, fuqarolarni aytayotgan masalasi, men buni o'sha 937 bilan e'tirof qilib olmoqchi edim. Lekin jarima yozyapsizlar deyapti. Mana shu joyda biz bitta narsani aytib o'tib ketamiz. Mana jonli efir ommaviy axborot vositalari xodimlarining ishtirokida kadastr inspektorlari sizni noqonuniy egallab olgan yeringiz yoki noqonuniy qurilmangizga bordimi, katta ehtimol bilan sizni qurilmangiz 937 ga tushmaydi. Chunki Uskosmos degan tashkilot bor, hammamiz bilamiz. Mana shu tashkilot yillarni bir-biriga solishtirib, kosmik syomkalar orqali tahlil qilib materiallarni bizga beradi. Ya'ni yer nazoratchi inspektorlarimiz bor, bu yerda o'sha rahbarlar o'tirishdi. Ular o'sha, ya'ni tasdiqlangan ma'lumot. Bu degani 2018-yil 1-maydan keyin qurilganligi aniq. Hozirgi kunda mana 2024-yil 2025-yilda egallab olingan noqonuniy qurilish qilingan holatlar bo'yicha yer nazorat tadbirlari o'tkazilyapti. Agar bo'lishi mumkin, orasida tushib qolsa, 18 dan oldin qurgan holatlar bo'ladigan bo'lsa, bunga qanday chora ko'rilyapti? Bunga o'sha bizani xodimlarimiz, inspektorlarimiz borib joyda dalolatnomalar rasmiylashtirib, bu holat 937-sonli qonunga tushar ekan degan mazmunda bu holatni chetlab o'tilayapti. Shu narsani aytmoqchimizki, bu qonun hammaga berilgan imkoniyat, to'g'ri, lekin imkoniyatni chegarasi bor hozirgi kunda. Mana shu chegaradan bu yog'i tarafiga o'tish kerak emas. Hozirgi kunda qilib olaman, qurib olaman, yer bor ekan, palonchi va'da beryapti, piston chiqib beraman deyapti, katta tanishim bor, ishoninglar, hozir u narsaning iloji yo'q. Chunki har bir holat tahlil qilinadi, har bir holat kosmik syomkalar bilan ko'rsatiladi, solishtiriladi. Agar isbotini topmaydigan bo'lsa, bu albatta rad etiladi. Shuning uchun bunaqangi holatlardan yiroq bo'lish kerak. Endi haligi 2,5 millionta masalasi Shahnoz opa savol berdilar. Shunga bitta aniqlik kiritib o'tib ketmoqchiman. Bunga ham mana shu 937 ga bitta aylanib kelamizda, sababini aytaman. Mana hozir huquqiy hujjati bor, lekin davlat ro'yxatidan o'tkazmayapti fuqarolar. Birgina mana shu 937 ni o'ziga qaraylik-da, mana 937 2024-yil 8-noyabrdan xatlov boshlangan bo'lsa, bugun mana 16-mart sanasi, to'g'rimi? 16-mart sanasiga ko'ra 1,244,286 ta obyekt xatlovdan o'tkazilgan. 1,244,000 dan ortiq obyekt. Endi bularning ichida dasturga kiritilgan, USCADga kiritilgan, e'tirofga kiritilgan va bu jarayonlarni barchasidan o'tib 53,091 ta obyektga, ya'ni o'sha yurtdoshlarimizga hujjatlarini rasmiylashtirish uchun Xalq deputatlar kengashining qarori chiqarib berilgan. Ularning qo'lida qaror bor hozir. Lekin ana endi og'riqli joyga kelyapmiz. Lekin qo'lida qarori bo'lib turib, mana shu mulkni o'zini nomiga rasmiylashtirib olish imkoniyati bo'lib turib, 42 mingta fuqaro, mana shu 53 mingtani 42 mingtasi haligacha mana shu mulkni o'zini nomiga davlat ro'yxatidan o'tkazmagan. Ariza bermagan. Murojaat qilmayapti. Ya'ni o'ylayaptiki, bo'ldi, tuman xalq deputatlar kengashining qarorini oldim, bo'ldi, ish yopildi shekilli deb o'ylashyapti. Yo'q, buni baribir jarayonni mantiqiy yakuniga yetkazish kerak. Ya'ni o'sha davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'yicha murojaat qilish kerak. Ana shunda bu ish o'zini mantiqiy yakuniga yetgan hisoblanadi. Oddiygina mana shu misolni keltirmoqchi edim. Rahmat.